Ortiqcha vazn 21-asrga kelib sayyoramizdagi 69% odamni qiynab qo'ydi. To'g'ri, bunga uning o'zi sababchi. Hozirgi kunda ortiqcha vaznni yo'qotishni juda ko'p usullari mavjud bo'lib, ulardan eng xavfsizi bu jismoniy mashg'ulot va nafsni tiyish hisoblanadi. Ko'rayotgan rasmlaringiz jismoniy mashg'ulot orqali o'zidagi ortiqcha vazndan voz kechgan insonlar suratlaridir. Bu qahramonlarning barchasi shu natijaga erishish uchun 5 oy vaqt sarflashgan. Parhez esa juda oddiy sanalib, ular non mahsulotlari iste'mol qilishmagan va muntazam ravishda, ya'ni har kuni 4 km yugurishgan.